Bemalol обдув, подогрев ishlatib bilasiz. Hamma narsasi bor. Konditsionerlar ishlashini bemalol ko'ring. Bor, bor. Mana qarang, konditsioner ishlashini qarang. Qanaqa ishlayapti. Sovutishini ko'ryapsan? Hali mana скорость birga turibdi hali u. Birga shunaqa sovutibdi. O'zi masalan, ha, o'zimizni mashinalarni e'tibor bergan bo'lsangiz, bunaqa emas konditsioner, bunaqa ishlamaydi. Bu pultni заводить qiladi pultdan. Xohlasangiz o'chirasiz, xohlasangiz oynalarini oftobda turgan payt masalan ochib bilasiz oynalar shunday ochiq yarimtagacha, полный ochib ham bo'ladi. Bagajni ham shundoq pultdan ochilsa, ochsa bo'ladi. Hamma funksiyalar bor. Лишний расход qilmaysiz mashinaga. Sizga расход qiladigan narsalarni man sizga qilib beryapman shundoq ham. Monitorlarni ko'ring. Bemalol. Bu yerdan hali funksiyalari bor. Bagajni masalan funksiyasi bo'laydi, bo'yi yetmaydi-ku. Bo'yigacha настройка qilsa bo'ladi, ko'rdingizmi? Mana. Bo'yigacha ham ochsa bo'ladi. Bu 138 million. Bunisi siz aytgan summa.